cheksam mendan-da ortiqroq kuyding, g'amxo'rlik quchog'i, go'zal bo'stonim, nomi tilda doston, O'zbekistonim. Ta'rif topolmadim senga vatanim, bunchalar suyuksan gulu chamanim, ko'zlarim quvonar, yayraydi tanim, pok niyat mayog'i, go'zal bo'stonim, nomi tilda doston, O'zbekiston. Zamonlarga boqing bugun tengdoshim, boshqadan kam qilmas bizni yurtboshim. Yaxshi yomon kunda vatandir panoh, bu yurtni qo'llaydi yaratgan Alloh. Birlashib bu elning ertasi uchun, yurakda porlasin o'chmas bir uchqun, dilda bo'lsin abad yolg'iz so'zimiz, axir biz buyuk yurt farzandlarimiz. Buyuk bobolardan qolgan merossan, yuragim ardog'i, jarangli sozsan. Madhingni tinglasin osmonu falak, vatanim 33 yoshing muborak. Bir daryodan suv ichgan dillar, 5 og'ayni 5 mamlakat, shoir do'stlik bo'lgan ijobat. O'zbek xalqim to'ying muborak. Tashrif aylab madhingni kuylab, yurtim senga ashyor bag'ishlay. Mangu yasha porloq yulduzday, O'zbek xalqim to'ying muborak. Ona yurtni sevmoq iymondandir asli. Zamon osha keldi yuksalish asri. Bizlar buyuklarning avlodi nasli. Pok niyat o'chog'i, go'zal dostonim, nomi tilda doston O'zbekistonim. Ulg'aytirding bag'ringda qancha bahorni, mayli ayting bo'lsa agar davoni. Jahon berolmaydi senga bahoni, ta'rifi yo'q adog'i go'zal dostonim, nomi tilda doston O'zbekistonim. O'tgan 1000 asrdan beradi sado. Boshqalar bir dunyo, o'zi bir dunyo. Tanamda doimo jo'sh urgan qonim, mustaqil vatanim O'zbekistonim. Har bir qarich yeri jannatlarga teng. Buxoro, Samarqand, Xivasin ko'ring, quyoshi porlaydi, tinchdir osmonim, mustaqil vatanim O'zbekistonim. Assalomu alaykum hurmatli O'zbekiston aholisi va kutubxonachilari. Barchalaringizga mustaqilligimizning 33 yilligi muborak bo'lsin. Yurtimizning tinchligi, go'zalligi va barqarorligiga aslo ko'z tegmasin. Hammalaringizni kutubxonachilar nomidan tabriklab qolaman. Mustaqilligimizning 33 yili muborak bo'lsin.